sizni kelajakda topadigan daromadingiz fikrlashingizga bog'liq. Siz milliard dollar bilan biznes boshlashingiz mumkin. Siz biznesingiz rivojlanishi sizni fikrlashingizga 100% bog'liq. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Sizlar bilan yana men, Hoji Muhammad. Biz ko'p nima uchun aytamiz? Ta'lim rivojlanishi kerak. O'qing, o'qishingiz kerak. Bilim olishingiz kerak, rivojlanishingiz kerak. Bunda biz aytmoqchi bo'lgan gapimiz, siz botanik bo'ling demoqchi emasmiz. Sizni kelajakda topadigan daromadingiz, hayotda qanaqa yashashingiz, oilangizni kuch-quvvati, o'zingizni shaxsiy kuch-quvvatingiz va daromadingizni o'sha qanchalik yuqori bo'lishi, bilimingiz, saviyangiz hammasi bu sizni fikrlashingizga bog'liq. Albatta, fikrlashingizni rivojlantirish uchun siz ilm olishingiz kerak, bilim olishingiz kerak. Biznesmen bo'laman. Albatta, biznesmenga bilim kerak juda ham. Nimaga? Chunki sizni biznesingizni rivojlanishi sizni fikrlashingizga 100% bog'liq. Biz bilamiz, Mercedes, BMW deymiz, BMW mashhur bo'lgan brendlar. Oxirgi 2 yilda Tesla dunyo miqyosida birinchi o'rinda turibdi. Nima uchun? Sabab Mercedes bilan BMW yoki boshqa daje Rolls-Royce'li brendi bilan o'tib keta olmadi Tesladan. Ishchilarining soni bilan o'tib keta olmadi Tesladan. Shaxsiy mablag'i bilan o'tib keta olmadi Tesladan. Nima uchun? Experience deymiz, chunki ishlab kelayotgan muddati bilan o'tib keta olmadi Tesladan. Har taraflama ustunligi juda ham ko'p. Buning sababi ularda Elon Musk yo'qligida. Elon Muskni kompaniyasi Tesla bo'lganligi uchun bu rivojlandi. Nima uchun? Chunki Elon Musk 18 yoshida 3000 ta kitob tugatgan, o'z afrikalik. Sizning bilimingiz qanchalik kuchli bo'lsa, biznesingiz rivojlanadi. Siz milliard dollar bilan biznes boshlashingiz mumkin. Lekin sizda miya 100 dollarlik bo'lsa, biznesingiz 100 dollarlik mag'lubiyatga tushishi aniq, tayin. Siz 100 dollar bilan biznes boshlashingiz mumkin, lekin sizda miya fikrlash, o'ylash, tatbiq qilish milliard dollarlik bo'lsa, siz 100 dollar bilan boshlagan biznesingiz ma'lum bir muddat ichida milliard dollarlik biznesga albatta chiqadi. Rahmat kattakon.